Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda Samarqand viloyati Bulung'ur tumanida joylashgan 13-maktabgacha ta'lim tashkiloti mudirasi bolani ayovsiz kaltaklayotganligi haqidagi xabar keng tarqaldi. Bu esa o'z navbatida jamoatchilikning muhokamasi va noroziligiga sabab bo'ldi. Muxbirimiz Azbek Qurbonov mazkur maktabgacha ta'lim tashkilotida bo'ldi va u yerdagi holatni o'rgandi. Bola tarbiyasi doimo nozik masala bo'lib kelgan. Shuning uchun ham biz bunga jiddiy e'tibor qaratamiz. Ammo Bulung'ur tumani 13-maktabgacha ta'lim tashkilotida tasvirga olingan va ijtimoiy tarmoqlarga joylangan bu video ko'pchilikda nafrat uyg'otdi. Nahotki bog'cha mudirasi bu yerdagi tarbiyachi va pedagoglarga o'rnak bo'lish o'rniga guruhlarga kirib bolalarni uradi. Mazkur holatni mudira shunday izohlaydi. Men xonalarni bolalarni tekshirib yurdim. Noqasdan shu gruppaga eshik ochsam, ana shunday bu bola şunaqa haqorat sözler bilen xonada şunday tuparlap bezarlıqa yürgen ekan. Kim nimaga sen bunaqa tarbiyasizlik qilyapsan deyip barıp şunaqa nima qildim to'g'ri. Sözde eshitgandan keyin men özüm qanday barıp şu holatni ana qilganimni özüm ona qila olmayman. Stres holatda yoshgina bolani ana o'siga shunaqa nima qilib qo'ydim. Ma'lum bo'lishicha shu kuni guruhda ish olib borayotgan ta'lim tashkilotining psixologi mazkur holatni tasvirga olgan va uni shu bolaning bobosi va buvisiga tashlab bergan. Bu esa keyinchalik ijtimoiy tarmoqlarda tarqaladi. Psixolog o'zini tanishtirishni istamadi, ammo masalaga munosabatini bildirdi. Men bolalarga mashg'ulot o'tayotgandim, tarbiyachisi kelmagandi, bolnitsaga ketgan ekan. Mashg'ulot o'tdik, soat 11:30lar, mashg'ulot tugadi, abit vaqti edi. Kim bolalar o'ynanglar dedim, o'yinchoqlar o'ynab, masalan yerga tushadi. Hali kichkina bolalar, 5 yosh bolalar nimani biladi? O'ynab, erkin o'ynab o'tirgandi. Rohat opa kirib qoldi. Bu nima ahvol dedi. Uni fikricha hamma jim o'tirish kerak ekan. Ha, o'ynayapti dedim. Keyin kirdi, sen nima o'yinchoqlar sochingni biriktasini urdi. Keyin qarab turdim. Keyin birikta bolalar urgandan keyin telefonimni oldimda videoga oldim, qolgan urganlarni ko'rdim. Nima uchun jim o'tirmayapsan, nima uchun o'yinchoqlar sochyapsan, shu urib ketdi. Men videoga oldim, bu videoni ya men uni joyiga o'tirish uchun, ya unga dushmanlik qilish uchun emas. Men necha marta ko'rdim bolalarni urganini. Masalan, tarbiyachilarga qilgan muammolarini ko'rdim. Yerdan olib yerga soladi. Masalan, bir xil otinalar bor, kech qoladi. Eshikdan kirgizib bolasini kirgizsa, nimaga kiryapsan, chiq, narayaqda tur, sovuqda deydi. Kirib bolasini kirgizishga haqqi bormi? O'rganishlar jarayonida angladikki, bu yerda nosog'lom muhit bor. Shuning uchun biz bog'cha mudirasi va bu yerdagi muhit haqida jamoaning fikri bilan qiziqdik. Ammo ko'pchilik andisha qildi. Televiziya orqali chiqib kimnidir yoki nimandir gapirishni o'ziga ep ko'rmadi. Shaxslarni ochmasak fikr bildirishlarini aytishdi. Necha yillik mudirada bizlar endi kelganimizga 2-3 yil bo'ldi endi ishga. Yomon demayman, eng qattiq qo'l, mudira qattiq qo'l bo'lish kerak. Tartibni juda ham qattiq ushlaydi-da. Men shunday deyman, mudiramiz yaxshimi, yomon demayman mudiram. Mudira haqida fikringiz? Mudiramiz juda ham qattiq qo'l. Men shu yerga ishga kirgan vaqtimga, ishga kirish vaqtimga kelgan vaqtim mendan pul so'ragan. Men diplomimda bitta ham 4-im yo'q, hammasi 5, lekin qizil emas diplomim. Meni tarbiyachi yordamchilikka olaman dedi. Men Niyanchka lekka xohlamayman men uni o'qiganman dedim shu yerda. Anam bor dedim. Keyin xo'p dedi. 2 kundan keyin tayyorlanib keldim, lekin meni bolalarni oldiga kirgizmadi. Pul so'radi mendan $300 so'radi. Keyin men sharoitim yo'q dedim, uydagilardan so'radim. Uydagilar endi qishning kunida de hech kim ichida ishlamaydi hozir ham. Fikrlar turli xil. Bog'cha mudirasini kimdir qattiq qo'l deb ta'riflayotgan bo'lsa, boshqa birov pedagoglikka noloyiq deb aytmoqda. Xo'sh, mazkur holatda mas'ul rahbarlar qanday yo'l tutishadi? Holat bo'yicha chora ko'riladi. Bugungi kunda viloyat prokuraturasi, tuman prokuraturasi nazoratga olgan. Mehnat qonunchiligi yuzasidan boshqarma tomonidan, ya'ni ish beruvchi tomonidan chora ko'riladi. Achinarlisi, bog'cha mudirasi bitta bolaning yuziga urgan bo'lsa, guruhdagi qolgan bolalarning yuragiga urmoqda. Qolaversa, tasvirni ko'rgan millionlab insonlarning qalbi jarohatlanmoqda. Ma'lumot o'rnida, mazkur holat mas'ul idoralar tomonidan batafsil o'rganilmoqda. Xususan, bu ish viloyat prokuraturasi tomonidan nazoratga olingan va holatga qonuniy baho beriladi. Azbek Qurbonov, Zafar Qo'shqorov, Samarqand yoshlar.